Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz davomida sam olmoshi haqida o'rganamiz. Sam olmoshi asosan ikki turdagi ot oldida keladi, ya'ni sanalmaydigan ot va ko'plik otlar bilan ishlatiladi. Sanalmaydigan otlar bilan birga kelganda sam biroz ozgina deb tarjima qilamiz. Misollarga qaraymiz. Sam rice. Biroz guruch, some water, biroz suv, some oil, biroz yog' yoki ozgina yog' tarzida tarjima qilamiz. Some olmoshi ko'plik otlar bilan birga kelganda bir nechta deb tarjima qilinadi. Ya'ni some books, kitob, bir nechta kitob, some tulips, bir nechta lola, some pencils, bir nechta qalam. Some olmoshi bundan tashqari otlar bilan kelishdan tashqari sonlar bilan ham ishlatiladi va ushbu holatda taxminan deb tarjima qilinadi. Masalan, 15 ta ikkita kitobni olaylik. Two books, ikkita kitob. Buni taxminan ikkita kitob demoqchi bo'lsak, sam olmoshini ulardan oldinga qo'yish orqali ifodalaymiz. Ya'ni sam two books, taxminan ikkita kitob. Sam 50 pupils, taxminan 50tacha o'quvchi. Sam doim darak gapda ishlatiladi. Ya'ni misollarga qaraydigan bo'lsak, I have some books. Menda bir nechta kitob bor. There's some water at home. Uyda ozgina suv bor. There are some 15 pupils in the class. Sinfda 15 ta o'quvchi, taxminan 15 ta o'quvchi bor. Sam olmoshi hech qachon inkor va so'roq gaplarda ishlatilmaydi. I have not some books. Menda bir nechta kitob yo'q tarzida ishlatish xato. Have you got some books? Senda bir nechta kitob bormi deb so'rash ham xato hisoblanadi. So'roq gaplarini asosan taklifni ifodalovchi so'roq gaplarda samni ishlatishimiz mumkin. Ushbu holatda ham quyidagi beriladigan so'roq gapli formulalarda sam ishlatiladi asosan. Would you like? Xohlaysizmi? Why don't you? Che? Can you give me? Bera olasizmi? Can you lend me? Qarzga bera olasizmi tarzida. Misol keltiradigan bo'lsak, would you like some coffee? Biroz qahva xohlaysizmi? Ushbu gapda taklif ohangi anglashilganligi bois, sam olmoshi so'roq gapda ishlatiladi. Can you lend me some money? Menga biroz yana pul qarz bera olasizmi? Ushbu holatda ham taklif ohangidagi so'roq gap bo'lganligi sababli sam ishlatilmoqda. Che, ya'ni why don't you ga misol keltiradigan bo'lsak, why don't you drink coffee? Biroz why don't you drink some coffee? Biroz qahva ichsang-chi tarzda misol keltirishimiz ham mumkin. Bundan tashqari sam olmoshi ba'zi bir so'zlarga qo'shilib gumon olmoshlarni hosil qiladi. Ya'ni bu gumon olmoshi o'zbek tilida dir qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilinsa, ingliz tilida sam bilan hosil qilinadi. Ya'ni someone kimdir? Somebody kimdir? Someone bilan somebody'ni bir-biridan aslo farqi yo'q. Ikkalasi bir xil ma'noda ishlatiladi. Something nimadir, somewhere qayergadir. Bular asosida gap tuzadigan bo'lsak, asosan someone, something, somewhere, somebody'larga nisbatan doim birlik fe'l ishlatamiz. There's someone in the room. Xonada kimdir bor. Someone'ga nisbatan birlik fe'l ishlatdik. There is bo'ldi. There's something in my soul. Sho'romda nimadir bor. There's somewhere to stay. O'tirishga qayerdir bor. Bularga nisbatan olmosh ishlatadigan bo'lsak, someone va somebody'ga nisbatan olmosh ishlatsak, ko'plik olmosh they'ni ishlatamiz. Negaki, someone kimdir deganda unga nisbatan u deyishimiz uchun ingliz tilida e'tibor bergan bo'lsangiz, 3 ta u shakli bor, ya'ni he o'g'il bolalarga nisbatan, she qizlarga nisbatan, it jonsiz buyum va hayvonlarga nisbatan. Endi he bilan she insonga nisbatan qolayotgandan keyin kimdir deb turib, uni aniq shaxsini bilmagandan keyin ayol yoki erkakligini bilmaganligi bois inglizlar he ham demaydi, she ham demaydi, they'ni ishlatadi. Misolga qaraymiz. There's someone in the room. Xonada kimdir bor? U xonada bor deyishimiz uchun biz baribir he is in the room deya olmaymiz, chunki uni ayol yoki erkakligi noma'lum. Shu sababli biz biratola they are in the room deymiz. Lekin tarjimada ular xonadadir deb tarjima qilinmaydi. Aksincha u xonadadir deb tarjima qilinadi. Lekin something va somewhere'ga nisbatan
birlik almışız şartıladı. Mesela, there's something in my soup. Şorvamda nimadir bor. O şorvamdadir demoqchi bo'lsak, it's in my soup deb ishlatishimiz mumkin. Bularga nisbatan they ishlatish xato hisoblanadi. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Talaffuzni rivojlantirishga mo'ljallangan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi ikkinchi darsimiz davomida a tovushini aytishni o'rganamiz. Asosan e'tibor bergan bo'lsangiz, talaffuz darslarida transkripsiya belgilarini qanday o'qilish qoidalari o'rgatilmoqda. Bularni yaxshilab o'rganish uchun audiolarni tinglash foyda beradi. Audiolar va talaffuz darslariga doir qoidalar Mark Hancockning Pronunciation and Use kitobidan olingan. Ushbu tovushni yaxshi aytishni o'rganish uchun quyidagi audioni birgalikda tinglaymiz. Belgisini eslab qoling. Ushbu belgi qatnashgan so'zlarda shu tarzda talaffuz qilasiz. Demak, boshladik. Ovoz xat bo'lib qolibdi. Boshlaymiz. Boshda yaxshi eshitilmay qolganligi bois tovushni yoki o'zini qaytadan tinglaymiz. Shunday qilib bugungi talaffuz darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi tarjima shunosini oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Bugungi 7-chi darsimiz davomida biz quyidagi so'zlarni o'rganamiz. Har doimgidek o'zim talaffuz qilib o'qib beraman. Keyin birgalikda mashqlarni ushbu so'zlar yordamida berilgan gaplar orqali tarjima qilamiz. Ya'ni boshladik. Before, oldin, knife, pichoq, glass, stakan, get up, turmoq, uyg'onmoq, play, o'ynamoq, yes, ha, after, keyin, water, suv, ball, cat dog, swim, suzmoq, fish, baliq, look out of, dan qaramoq, milk, süt, sit down, o'tir, please, iltimos. Endi berilgan inglizcha matnni o'zbek tiliga tarjima qilamiz. The pupil is playing a ball. The fish is swimming in the water. We're playing a ball in the yard. Look out of the window. Drink water. The pupil gets up. I'm drinking milk. After the lesson, I play. You are sitting on the chair. Take a glass. Bring knife. Where's the knife? It is on the shelf. Eat meat. What is this? I am looking out of the window. Get up and read the book. Halil is drinking coffee. Is this a horse? Yes, this is a horse. Berilgan matnni ingliz tilidan, berilgan matnni o'zbek tilidan ingliz tiliga tarjima qiling. Tarjima qilib, quyidagi Telegram manzaliga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.